savol bir mujohid hijrat qilib ketgan bo'lsa va vatanda oilasini qoldirib ketgan bo'lsa mana shu oilasi haqida qiyomatda so'raladimi deb so'rabdilar bismillah vassallotu vassalam ala rasululloh avvalambor bir narsani yaxshi bilishligimiz kerakki birodarlar biz musulmonlar olloh va rasuli nima narsani muqaddam qilgan bo'lsa mana shu narsani muqaddam qilamiz ya'ni biz avloviyotlar masalasida ta alloh taolo birinchiga qo'ygan narsani biz ikkinchiga qo'yib mana bu narsa zarurroq edi de degan narsani davo qilmaymiz balki alloh va rasuli nima narsani birinchiga qo'ygan bo'lsa mana shu narsani birinchiga qo'yamiz masalan nafl namozi turibdi va farz namozi turibdi farz namozini biz muqaddam qilamiz chunki farz namoz ana shu o'rinda muqaddam qilinishlik yani kerak abi sallallohu alayhi vasallam aytadilarki agar namozga iqomat aytiladigan bo'lsa birorta bir namoz yo'qdir magan ham farz namozi bordir deydi ya'ni bo'ldi uni nimasi sig'maydi ya'ni vaqti sig'maydi bir odam nafl o'qiyman desa bo'lmaydi namozga qoaaytid bo'ldi farzga ergashishlik kerak bo'ladi ya'ni xulosa shuki alloh taolo nima narsani muqaddam qilgan bo'lsa biz mana shu narsani muqaddam qilamiz endi olloh subhanahu va taolo bir bandasiga o'zini toqatidan oshiqcha narsani yuklamaydi alloh subhanahu va taolo karimada aytadikolloh bir bandasiga o'zini toqatidan bir jonga o'zini toqatidan oshiq narsani mukallaf qilmaydi yuklamaydi deydi alloh subhanahu va taolo jihodni farz qildi yo farzi kifoya yoki farz ki farzay hozirgi paytimizda farz farzayn jihod farz farzayn bo'lgan paytda jihod uchun birorta narsa shart qilinmaydi faqatgina musulmon bo'lishligi shart qilinadi xolos jihod farz farzayn bo'lgand birorta bir masalan qarz qarz olgan odam qarzini berib kelishligi yoki bo'lmasam oilasi bor odam oilasini nafaqasini tashlab ketishligi mana bu narsalar shart qilinmaydi jihod farzaynm bo'lgan paytda ya'ni musulmonlar o'zini bor kuchlari bilan dushmanni difo qilishlikka harakat qiladi jihod farzi kifoya bo'ladigan bo'lsa agar mujohid odam oilasini tashlab ketgan bo'lsa ana shu oilasiga to qaytib kelgungacha jihoddan qaytib kelgungacha nafaqani tashlab ketishligi vojib bo'ladi agar nafaqani tashlab ketmaydigan bo'lsa bo'ldi bunga bu uzr bo'ladi bu uzr bo'ladi lekin jihod farz ayn bo'lgan paytda nafaqani tashlab ketishligi shart hisoblanmaydi hatto ibn aytadilarki musulmonlarni zaiflari ayollari va bolalari ochdan o'lishlik xavfida turgan bo'lsa bularga ehson qilishlik bilan ya'ni ayrim odamlar borki ularga ehson qilinmasa ular vafot qilishligi mumkin infoq qilinmasa vafot bo'lib ketishligi mumkin agar ularga infoq qilinmasa vafot bo'lib ketishlik xavfi bo'lsa va mujohidlarga infoq qilishlik zarurati bo'ladigan bo'lsa agar shu ularga infoq qilmasa ya'ni mujohidlarga infoq qilinmasa dushman bostirib kelishlik xavfi bo'ladigan bo'lsa mujohidlarga infoq qilinadi narigilar roshda o'lib ketaveradi deydi nimaga chunki mana bu o'rinda dushmanni qaytarishlik eng birinchi o'rinda ya'ni ular kelib turib musulmonlarni faqatgina jonigagina tajovuz qilmaydi balki dinlariga ham tajovuz qiladi ya'ni ularni aqidalarini manhajlarini burishlikka harakat qiladi xuddi masalan bosib olgan yurtlarda musulmonlarni aqidalari manhajlari tushunchalari o'zgartirilayotgandek ya'ni xulosa shuki birodarlar jihod farz ayim bo'lgan paytda mujohid odam ayolini nafaqasini tashlab ketishligi shart e, qilinmaydi biroq shunda ham ya'ni shu şu holatda ham imkon qilib nafaqasini tashlab ketganligi yaxshi endi men voqelikdan ya'ni masalaga ya'ni voqelikdan javob bermoqchimanki hozirgi paytda o'zi e, bilan birinchi o'rinda oilasini birga olib kelgan yaxshi shomdiyorlariga yetti million xalq mijozlari bilan birga hayot kechirib yashayapti mana shu xalqdan bir qismi bo'lib turib yashab ketaveradi ahli oilasi farzandlari maktablarga boradi bog'chalarga boradi hatto ba'zi birodarlar ham ribotini ham jihodini qilib universitetlarda o'qiyotgan birodarlarimiz bor ya'ni tashqarida hayot qanday ketayotgan bo'lsa bu joyda ham hayot ketaveradi ya'ni o'zi bilan o'zi aslida oilasini birga olib kelgani yaxshi endi agar oilasi norozi bo'lgan bo'lsa norozi <Nâ> bo'lsa kelishlikka kere rozi bo'lmagan bo'lsa ko'nmagan bo'lsa mana bu o'rinda birodarimiz bu haqida so'ralimaydi chunki alloh taolo bir şey bandasiga o'zini toqatidan osha narsani yuklamaydi ikkalasini jam qilishni imkoni yo'q yo jihodga borish kerak yoki oilasiga qarab qolish kerak ikkalasini bittasini jam qil olmaydi endi mana shu ikkita vojibot oilasi nafaqasini berishlik ham vojib bu narsa yelkasidagi narsa jihod qilishlik ham yelkasidagi narsa ikkala vojibot bitta o'rinda kelib qoldi shunda qaysi birini muqaddam qiladi men muqaddamada aytib o'tganimdek alloh va rasuli nima narsani muqaddam qilgan bo'lsa shu narsani muqaddam qiladi yani hozirgi vaqtimizda jihodni muqaddam qiladi yani endi bu ikkinchi nimasi ya'ni o'zi bilan birga olib kelgani yaxshi agar olib kelolmasa u qiyomatda so'ralinmaydi yani endi bu degani mujohid odam bu joyga kelsa mujohiddan bilamizki doim ribotda yoki doim jangda emas ba'zi holatlarda ya'ni bo'sh bo'ladi ishlashligi mumkin hatto ba'zi birodarlarimiz tijoratlar ham qiladi ya'ni mujohid odamni tijorat qilishligida hech qanaqa bir shariat qaytargan narsa yo'q alloh taolo karimada shunday bir rijollar borki tijorat oldi sotdi ularni allohni zikridan va namozni qoim qilishlikdan to'smaydi deydi demak sahobalar haqida alloh taolo aytyapti ular shunday rijollar ekanki ular ham jihod qilar ekan ham tijoratlar qilar ekan biroq tijorat qilishliklari oldi sotdi qilishliklari alloh taoloni eslashdan namozdan to'smaydigan rijollar deb turib alloh taolo sifatlaydi demak mujohid odam tijorat qilishligi tirikchilik qilishligi shar'an joiz bo'lgan narsa hatto imom abu dovud o'zini sunanlarida jihodda tijorat qilishlik bobi deb alohida bob keltirganlar jihoddagi tijorat xuddi xuddi hajdagi tijoratga o'xshaydi şey. ya'ni hajga borgan odam tijorat qilsa bo'ladimi ham haj qiladi ham tijorat qiladi biznes qiladi joizmi joiz xuddi shunday mujohid odam ham jihod qilishligi ham biznes qilishligi joiz bo'lgan narsa ya'ni masalan boshqa joylarda qanaqa ishlab pul topgan bo'lsa mana bu joyda ham imkon qilib ba'zi bir mablag'larni topishligi imkoni bor endi mana shu mablag' topadigan bo'lsa bo'ldi olloh mendan bu oilam haqida so'ramaydi degan narsa hayoli kelmaslik ke. Pukul -ke, ke. kerak pu qo'liga pul tushdimi oilasiga jo'natishlikka harakat qilishlik kerak yoki bo'lmasam yoki bo'lmasam baytul moldan e, mijohlarni oilalariga nafaqalar ajratiladigan bo'lsa mana shu nafaqalarni olishligi vojib bo'ladi ya'ni men olmayman oilamga jo'natmayman demaydi balki ana yani shu nafaqani olib ana shu oilasiga jo'natishligi e, kerak bo'ladi ya'ni imkon qadar ya'ni alloh taolo bir bandasiga o'zini toqatiga o'xsha narsani yuklamaydi agar toqati bo'lsa nafaqasini jo'natsin va imkon bo'lsa o'zi olib kelib olsin agar toqati e, yetmaydigan bo'lsa mana bu borada so'ralinmaydi vallohu alam